Assalomu alaykum hamma kanalimiz a'zolari va mehmonlariga. Xudo xohlasa keyin navbatda uskunalarimiz egalariga tayyorlab qo'yildi. Xudo xohlasa ertadan chiqib ketadi bularimiz. 10 ta qolib komplet holatda Andijon viloyati Asaka shahriga chiqib ketyapti. 10 ta qolib bilan zakaz berishgan akalarimiz birdan keyinchalik liniyaga qo'yamiz deyishgani uchun tagini biratolashi relsga moslab profilni to'qib berganmiz. 8 ga 4 profil, 2 stena qalida profil to'qilgan pardon qismlariga. 2 stena yaxshi rossiyskiy toza magnitlardan tayyorlab qoliplarni xudo xohlasa chiroyli qilib beryapsiz egalariga. Bu yerda 10 ta qolipimizni tag qismi turibdi. Bu yoqdan yon bortlari urushdan reskamiz ketyapti akamizga. Bitta arramiz, 1 tonnali suyunkisimiz, bitta mishalkamiz ketyapti, yarim kubalik. Chuqurlar motor 220 tokka moslangan. Xudo xohlasa moslab qo'yganmiz, o'qini qo'yib qatra qo'yilsa bo'ldi mana. Bu yoqda mana bort uchkalarni qistirishlari xudo xohlasa ideal darajada qilib tayyorlab chiqarib beryapmiz. Binabulo gazablo uskunasini O'zbekiston bo'ylab yetkazib beryapmiz. Bemalol aloqa chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz bor. Bundan keyin yasalayotgan qolipimiz yana 10 ta liniyaga moslab relsga qo'yiladigan qoliplar tayyorlanyapti bu yerda. 10 ta qolipimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tomonga qarab chiqib ketadi uskunalarimiz. Ularning videolarini chiroyli chiqaramiz. Xudo xohlasa bu 10 ta qolip hozir akamiz tayyorlayapmiz. Andijon akamizga o'zi 27 ta 37 ta qolip bo'lyapti. O'fish akamiz sexida 10 ta qolip bilan boshladi. O'zi 1 oy, 1,5 oy deganda o'zi 37 ta qolipga chiqardi akamiz. Xudo xohlasa 5 profil 1.7 stena qalinlikda to'qilyapti. Yon qismlariga yaxshi sifatli materiallari ham mana lazerli stanovda kestirilib, diagonalar hamma joyida cho'tka holatda chiqyapti. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa bir komplektimizda 1,5 ming dollardan boshlanadigan komplektimizda bir dona mana shunaqa suv bochkamiz bo'ladi. 1 tonnali suv bochka, 110 litr tepada suv tutadigan bochkamiz, bitta mishalkamiz bo'ladi, mikserimiz. Va 2 dona qolipimiz bo'ladi. Mana shu qolipdan 2 dona, bitta reska bo'ladi, shablon arramiz bo'ladi do'stlar. 1,5 ming dollardan 2 ta qolip bilan boshlanadi. 10 ta qolip komplekt avtomat reska so'ragan akalarimiz 7,5 ming dollargacha liniyalarni qurib beryapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz bor. Zakazga 1 tonnali, 1 tonnali 800, 2 tonnali, 2,5 tonnali suv bochkalari tayyorlab beramiz. Bu akamiz zakazga bu ham tayyorlangan 1 tonnali 800 kg bochkani 18 ta, o'fish 19 ta qolib ketadi. Xudo xohlasa bitta zapravkasi bilan suv isitilgan holatda. Kanalga obuna bo'lib, bittadan like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa keyingi uskunalarimiz ham, qoliplarimiz qaysi viloyatga, qaysi tumanga chiqib ketyapti, hammasini videolarini olib qo'yishga harakat qilamiz. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar.